assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing assalomu alaykum aziz o'quvchilar mana bugun biz sizlar bilan 18-darsimizning darsimizni birinchi qismiga yetib keldik demak odatdagide yangi so'zlar bilan boshlaymiz ushbu darsimizni ham birinchi qo'shimchamiz ETH yoki e th biror narsa haqida buni keyingi slatlarda to'liqroq tushuntirib o'tamiz bu qoida bo'lgani uchun chasehi chasei degani to'liq tarzda Chasehi chas desa ya'ni to'liq to'liq tarzda tushuntirib bering degan yani. Chasehi demak to'liq tarzda degan yani. to'liq yoki to'liq tarzda solmong solmyon hada demak solmong tushuntirmoq tushuntirish solmyon hada esa tushuntirmoq degan. tushunarli chilmun chilmunada chilmun savol chilmunada savol bermoq degani kaji kaji tu'rt xil degani bu yoragaji degani har xil hangaji degani bir xil tugaji bo'lsa ikki xil bo'ladi demak to'rt xil degani ekan ilkomnida ikonida bu kelasi zamon qo'shimchasi hisoblanadi buni ham keyingi slarda to'liqroq tushuntirib o'tamiz oydaa keyingisi nayo nayo degani bu so'roq gaplarni oxirida qo'yiladigan og'zaki nutqda ko'p ishlatadigan qo'shimcha bu demak buni ham keyin tushuntiramiz ulug'roq qilib tel yozmabmiz uzr aziz o'quvschilar tel degani demak iloji bo'lsa yoki bo'lishdi bo'lishdi iloji bo'lsa degani bu keyingi so'zimiz veuda. Veuda, veuda degani yodlamoq hada toro hada bu maslahat bergan paytda ishlatiladi buni aniq o'zbek tiliga tarjimasi yo'q lekin harakat qilish deganga ham o'xshaydi buni keyingi slaydlarda to'liqroq tushuntirib o'tamiz bu ham qoida bo'lgani uchun demak yangi so'zlar bilan tanishib oldik simyon degani iloji bo'lsa degani tushunib oldika aziz o'quvchilar yozmamiz buni o'zinglar yozib olsanglar bo'ladi demak birinchi grammatik qoidamiz sifat yoki fe'lga yoki omida demak agar fe'l yoki sifatimizni oxirgi harfi pachchim ya'ni undosh harf bilan tugasa ilomnida agar unli harf bilan ya'ni pacchin bo'lmasa il komnida il bo'lmaydi demak bu o'zbek tilidagi kelasi zamonda ishlatiladigan o'tayam rasmiy uslubda ishlatiladigan qo'shimcha hisoblanadi kelasi zamon masalan boraman qilaman o'qiyman uchrashaman ko'raman va hokazo faqat uslub jihatdan o'ta ham rasmiy hisoblanadi demak tushunarli faqat kelasi zamon uchun sifat va fe'llarga qo'yiladi demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz shiomins shiyom degan demak shihom yoziladi lekin shiyom deyiladi imtihon degani shipta fe'limiz bor edi shipta fe'limiz p s p n s harflaridan oldin kelsa F harfimiz yo'q bo'lib qolib turib u uga aynaladi s demak imtihon shipta degani oson degani edi imtihon oson bo'ladi kelasi zamonda demak tushunarli chumar hafta oxirida tarix kitobini o'qiyman ya'ni kelasi zamonda o'qiyman hafta oh demak ustoz pak oue degani abeddan keyin ya'ni tushlikdan keyin tek degani uy degani edi chip so'zi ham uy degani tek esa hurmatli shaxslar uchun qo'llaniladigan de uy degan so'z bu ustoz hurmatli bo'lgani uchun chip emas tek deb atalyapti de bu yerda tegi keshil komida demak keshida bu itta fe'limiz felmiz yani issyo fe'limizi ham hurmatli shaxslar uchun qo'llaniladigan bor bo'lmoq fe'limizni ham hurmat ma'noda qo'llanilishi demak boshqatdan tarjima qilib o'tiramiz o'tamiz ustoz pak abeddan keyin yoki tushlikdan keyin uylarida bo'ladilar ya'ni bo'ladilar kelasi zamonda emas emas keshil yoki hurmatli shaxs bo'lgani uchun ustoz demak tushunarli hamyon hanguk demak demayohimay degani yurakdan chiqarib o'ta ham qattiq degani masalan o'qisangiz yoki qilsangiz yolhimay yani, yurakdan chiqarib o'qisangiz kores tilini yaxshi gapira olasiz demak kelajakda hozir yaxshi harakat qilsangiz yurakdan chiqarib harakat qilsangiz kelajakda kores tilini yaxshi o'rgana olasiz yaxshi gapira olasiz a demak i kelasi zamon qo'shimchasi ekan bu rasmiy o'ta ham rasmiy yoki juda ham mansabi yuqori yoki yoshi yuqori bo'lgan insonlar uchun qo'llaniladi demak keyingi qo'shimchamiz fe'ldan keyin qo'yilar ekan bu qo'shimchamiz nayo bu og'zaki juda judayam ko'p uchraydi bu o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi прosta nima deydi hech qanday tarjimani bildirmaydi faqat bu og'zaki nutqta savol berayotganini ifodalab turadi bu demak nimani tayyorlashim kerak yoki nimani tayyorlashimiz kerak deyapti hanayo demak oxirida nayo kelyaptimi so'zi kelyaptimi qo'shimchasi demak bu savol formasi bo'lyapti tushunarli a og'zaki juda judayam ko'p uchraydi bo nimani tayyorlab turishimiz kerak va pulkoiva ki pulkogi ovqat pul bilan kimchini tayyorlasangiz bo'ldi demak tushunarli tayyorlasangiz bo'ladi yoki okay. demak tushunarli bu faqat savollar uchun faqat fe'ldan keyin qo'yiladi bu sifatdan keyin emas fe'ldan keyin harakatdan keyin padasigi padasigishodoponayo padasigi degan demak pada olmoq sigi yozmoq olib yozmoq ya'ni o'zbek tilidagi diktantga o'tadi bu diktant padasigi demak pada olmoq sigi, sigi yozmoq olib yozish olib yozish endi demak diktantni eshitib turib keyin yoziladiku shuning uchun padasigi deyishadi diktantni ular padasigi padasi ya'ni diktant shiyom imtihon diktant imtihoni ham topshiramizmi mullo albattada deyapti demak tushunarli a nao qo'shimchami faqat fe'llar alt... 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 uchun lekin alt... biz sizlar alt... bilan oldingi darslarda o'tganmiz ingayo qo'shimchasi n gayo yoki ingayo bu sifatlar uchun xuddi shunday savol for, savol formadagi sifatlar uchun qo'llaniladigan qo'shimcha edi ya'ni chegi ki pisan kitob shunaqa qimmatmi deganda qimmatmi deganda kimchiga meun kimchi achchiqmi demak oxirida gayo qo'shimchasi kelyaptimi gayo qo'shimchasi demak bu aniq savol degani yoki nayo qo'shimchasi kelyaptimi bu ham aniq savol degani shu esinlarda turishi kerak demak tushunarli bu faqat savol gaplarda ishlatilar ekan ngao esa sifat ishtirokidagi savol gaplarga nayo fe'l ishtirokidagi savol gaplarga demak bu ham tushunarli bo'ldi degan umiddamiz keyingi qo'shimchamiz fe'ldan keyin to'roq hada to'roq hada bu ko'proq to'g'ridan to'g'ri o'zbek tiliga tarjima bo'lmaydi bu maslahat bergan paytda kerak degan paytdagi e, harakat qilaman degan paytdagi qo'shimcha masalan quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz harakat qilmoq fe'lni uzagiga qada harakat qilmoq degani shunaqa deb tushunsak ham bo'ladi demak chegil demak korey tilini tez o'rganmoqchi bo'lsangiz ron degan moqchi bo'lmoq peuo bo'lsa o'rganmoqchi bo'lsangiz kitobni ko'p o'qishga harakat qiling demak ikkita o'qimoq degan troayo ha, o'qishga harakat qiling demak tushunarli koreys tilini tez o'rganmoqchi bo'lsangiz kitobni ko'p o'qishga harakat qiling keyingi gapimiz del puto ilchik ya'ni ertadan boshlab barvaqt turishga harakat qilaman demak turishga harakat ha? demak turishga harakat qilmoq Boriga bri demak boshingiz og'riyotgan bo'lsa boshingiz kasal bo'lsa bu dorini ichishga harakat qiling demak tushunarli a fe'lning uzagiga toada qo'shimchasi qo'shish orqali harakat qilmoq o'zbek tilidagi harakat qilmoq biror narsa qilishga harakat qilmoq degan qo'shimcha ekan aziz o'quvchilar shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz sizlarga uyga vazifa yangi so'zlar grammatik qo'shimchalar va iboralarni ko'proq yodda olinglar va ular ishtirokida ko'proq gap tuzinglar shundasalarda yaxshi qoladi shunda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa komentda qoldirsanglar biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling